dünyanın en boy adamlardan biri Bill Gates o zamanda şunday degandi. Yaqin kelajakda ikkita turdagi biznes qoladi xolos. Birinchisi bu internet orqali biznes, ikkinchisi esa yopilgan va bankrot bo'lgan biznes. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Xo'sh, Amerikadagi bizni vatandoshlarimiz qay tarzda internet orqali biznes qilishlari mumkin? Qolaversa, hozirda butun dunyoda korona krizis paytida qay tarzda ular yangi g'oyalar qilgan holda o'z biznes g'oyalarini amalga oshirishmoqda. Ularni hammasi bilmoqchimisiz? Demak, bugungi mehmonimiz bilan tanishamiz. Bu inson 5 yil oldin shu yerga, New Yorkga kelgan va boshida ancha qiynalib qurilish ishlarida barchamizga o'xshab, ya'ni musofirlarga o'xshab ancha qiynalgan. Lekin 3 yil oldin u biznes yo'nalishida o'z ishini boshlagan va hozirgi kunda nafaqatgina internet orqali, balkim boshqa yangi eksklyuziv g'oyalarni amalga oshirmoqda. Tanishamiz bugungi mehmonimiz Aripov Baxtiyor. Baxtiyor Rahimovich, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaqinda biz komandamiz bilan birgalikda Harvard universitetini qoshidagi biznes maktabga borib, o'sha yerda maxsus bir videorolik tayyorladik. U yerda biznesni har xil qoidalarini o'rgandik va menga eng yoqqanlaridan biri va hozirgi kunda eng dolzarb qoidalardan biri shunday ekan. Biznes degani bu noaniqlik vaziyatlarda to'g'ri qaror qabul qilish. Aytingchi, hozirda butun dunyoda aynan koronavirus pandemiyasi sababli noaniqlik vaziyati juda ham katta, ayniqsa biznesda. Mana shu koronavirus kirib kelishdan oldin, bunday korona krizislar boshlanishdan oldin siz qanaqa biznes turlari bilan shug'langansiz? Virusdan oldin hamma o'z ishini qilib yurdi. Necha yillik biznes bilan shug'ullanib ketayotdi. Hamma qatori men o'sha Amerika kelganimda 3 yildan oldin, 3 yil oldin boshlagan bizneslarimdan biri. O'sha boshiga ko'pchilik vatandoshlarimiz bu yerda haydovchilik ishi bilan shug'ullanganligi uchun o'shalarga mashina olib, arendaga berish biznesini boshladik. Oldin bitta, ikkita, keyin Xudoga shukr, shu krizisdan oldin mashinamiz soni anchaga yetib qolgan edi. Birinchi Amerika kelib boshlagan bizneslarimdan biri shu mashina arendasi va mashina oldi sotishi bilan chiroyli tarzda shug'ullanganmiz. Endi mana koronavirus bo'ldi va hozirda o'sha noaniqlik vaziyati yana qancha cho'zilishini faqatgina Xudo biladi. Shunga qaramasdan siz hozirda yangi 3ta yo'nalish bo'yicha o'z bizneslaringizni shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida olib boryapsiz va bu biznesga, demak, O'zbekistondagi Samarqand va Toshkent shahar va viloyatlari ham demak bog'liq. Endi bu borada Aristotel Anasif degan mashhur millioner, yunonistonlik millioner shunday degandi. Biznes degani bu hech kim bilmagan sirlarni bilgan holda o'shanda ishlab bir yangilik yaratish. Endi bu 3 ta yo'nalish bo'yicha menimcha yangilik yaratish sal qiyinroq, chunki biz orqamizda turgan Amerika Qo'shma Shtatlari Christopher Aka tomonidan ochilib bo'lingan va shunga qaramasdan siz mana shu yo'nalishlar bilan shug'ullanmoqchisiz. Adashmasam, birinchisi bu aynan New Yorkda o'tkazilayotgan to'ylarga dizaynlik masalasida. To'g'rimi? Xo'sh, mana shu yo'nalish bo'yicha bizga sal demak tushuncha berib o'tsangiz. Bu biznes bo'yicha men o'sha Samarqandda Amerika kelishimdan oldin 7 yil shug'ullanganman va hozirgi kunda Amerikaga kelganimdan keyin singlim bilan birgalikda o'sha Miami'ga borib bir ajoyib kurs bor ekan, o'shani o'qib, yana o'z ustimizga ishlab, hozir shu o'zimiz vatandoshlarimiz ichida sahna bezagi, to'y marosimlarini bezash xizmatimiz ham bor va yaxshi bo'lyapti degan gapni ayta olaman deyman. Aytingchi, bizni ko'rib turgan Amerikadagi vatandoshlarimiz agarda sizga murojaat qilishmoqchi bo'lishsa, aynan shu to'y marosimlardagi dizayn ishlari bo'yicha qayerdan siz ishlaringizni ko'rsa bo'ladi ular? Bizlarning Instagram sahifamizdan kirib bemalol ko'rishlari mumkin. O'sha Instagram sahifamizning nomi All Event Decor. O'sha Instagram sahifasiga kirib bizlarni o'sha ishlarimizni ko'rishlari mumkin. U yerda o'sha nikoh to'yiga qilingan ishlar, o'sha sunnat to'yi tug'ilgan kunga qilingan juda ko'p ishlarimizni qo'yganmiz. Lekin narxlari yo'q. Narxlar bilan biz telefon bilan, narxlar bilan telefon bilan bog'lanib bilishlari mumkin. Tushunarli.
İkinci yönelişiz bu shohona.com saytını açkansız. Demek hazırda koronavirus paytida bunday saytlarını ketmoni üçgen desem ham bo'ladi. Çünkü ularının asosiy vazifesi shundan iborat ki biz Amerika Qo'shma Shtatlarida yoki O'zbekistonni tashqarisida qaysi davlatda bo'lishimizdan qat'iy nazar o'sha sayt orqali O'zbekistondagi yaqinlarimizga, qarindoshlarimizga bozor uchalarini bemalol qilib ularga yuborishimiz mumkin. To'g'rimi? To'g'ri. Endi ayting-chi, bunday shohona.com saytini ochishga birinchidan nima sababchi bo'lgan va qanday g'oya bo'lgan bundan oldin va boshqa bunday saytlardan asosiy farqi nimada? Albatta bu ham talabdan kelib chiqqan. O'sha pandemiya boshlangandan keyin Samarqand, nafaqat Samarqand, O'zbekiston bo'ylab katta bir karantin bo'ldi. Va aynan mana shu onlayn magazinlarga talab kuchaydi. Talabdan kelib chiqqan holda bizlar shu shohona.com saytini tashkil qildik. Hozirgi kunda o'sha Samarqand shahar va shahar atrof hududlari, Toshkent shahar va shahar atrof hududlari bo'ylab bütün chetdagi vatandoshlarimiz bizlarni o'sha shohona.com saytiga kirib o'z yaqinlariga saytimiz orqali oziq-ovqat mahsulotlarini buyurtma berib, yetkazib berish imkoniyatiga egalar. Boshqa saytlardan farqi qanaqa degan savolingizga chin yurakdan ishlayapmiz Otabek aka. Mahsulotlar birinchidan sifatli yetkazib beriladi. Saytda nima bo'lsa, o'sha narsa yetkazib beriladi. Va albatta, narx ustiga ancha ish olib boryapmiz. Sifat, yetkazib berish tezligi va narx ustiga boshqalardan farqimiz bor deb ayta olaman. Narx qo'yotgan paytingizda 5600 dan oshib ketmayaptimi? Bir kunlik bozorlikka yetadi deb o'ylayman. Aytingchi, o'sha sayt qaysi tillarda? Ha, saytni bizlar juda bir qulay tarzda yaratganmiz. Ortiqcha narsa yo'q saytda. Kirib ko'rishlaringiz mumkin. O'zbek tilida, rus tilida va ingliz tilida sayt tashkil topilgan. Hammasi juda oson. Kirib ko'rishlaringiz mumkin, juda oson. Va uchinchi biznes yo'nalishingiz bo'yicha bu tabriklar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Sizlar bilan bir yangilikni bo'lishgim keldi. Azizlar, shohona.com agentligi поздравить своих родных. Siz dunyoning qay bir chekkasida bo'lmang, shohona.com sizning sovg'angizni yaqinlaringizga, ota-onangizga yulduzlar yog'dusi bilan va mana shu savobli ishga qo'l bo'lgan shohona.com tarafidan biz san'atkorlar mana shu sizning yaqinlaringizni qalbidagi chiroyli niyatlarni, go'zal sohalarni xonadoningizga kiramiz va dilingizni xushnud aylaymiz degan umiddamiz. Теперь такая возможность имеется. Bu agentlikdan siz ham foydalaning, yaqinlaringizga e'tiborliroq bo'ling azizlar. Demek bu shunday bizneski, biz O'zbekiston tashqarisida yashayotgan o'zbekistonliklar, O'zbekistonni hududida yashayotgan yaqinlarimiz, qarindoshlarimiz va do'stlarimizni tabriklab maxsus bir odamlarni yuboramiz. U odamlar demak, gullar bilan sovg'alar bilan kelib biz yaqinlarimizni mana tabriklashadi va yo'ligimizni qisman bo'lsa ham bildirishmaydi. Mana shu sohada siz ishlayotgan ekansiz, to'g'rimi? Demak, g'oya qayerdan kelgan? Chunki bunday bizneslar menimcha ayniqsa Samarqandda va Toshkentda yo'lga qo'yilganiga ancha bo'lgan. To'g'ri, bu hozir raqobat kuchli bizneslardan biri Samarqand va Toshkent viloyati bo'ylab. G'oya o'sha shu yil hayit munosabati bilan Samarqanddagi va Toshkentdagi yaqinlaringizni xursand qiling. Bizlar o'sha Qur'on kitobi, hayit shirinliklari va gullar bilan yaqinlaringizni tabriklaymiz degan reklamani tarqatganimdan keyin juda kuchli talab bo'ldi. Juda ko'p buyurtma bo'ldi. O'shandan g'oya chiqib, endi shu biznesga qo'l urib, rivojlanib ketyapmiz. Boshqalardan farqi nimada deganingizda, hozirgi kunda bizlar o'sha tabriklash chog'ida san'at yulduzlari bilan shartnoma qilingan holda hozir o'sha uyingizda san'at yulduzlarini olib borib, san'at yulduzlari ishtirokida o'sha tabriklashni tashkil qilyapmiz. Boshqalardan hozircha farqimiz shu. Endi aynan mana bu san'at yulduzi deb ayta olaman. Yangilik boshqalardan farqimiz san'at yulduzlari bilan birgalikda tashkil qilyapmiz. Aytingchi, masalan, xudo xolisa 1 yanvar kuni men bu janim 81 yoshga kiradilar. Bu yili pandemiya sababli men O'zbekistonga bormayapman ularni tabriklaganim. Demak, masalan uchun agarda sizning xizmatingizdan foydalanadigan bo'lsam va demak, san'atkorlarni, o'sha mashhur insonlarni tanlash bo'yicha
bu mexanizm qanday ishlaydi? Siz menga bir ortaq ro'yxat berasizmi? O'sha birinchi, demak, yanvardan oldin misol uchun Yulduz Usmonova misol uchun tabriklash mumkin. Qandaydir bir menga ro'yxat berasizmi? Yo'q, qay tarzda men san'atkorlarni tanlashim mumkin? To'g'ri, to'g'ri savol. Bizlarni ko'p qiynayotgan savollardan biri shu. Kimni olib borasiz? Kim kelib tabriklaydi degan savol bilan ko'p mijozlarimiz murojaat qilishadi. 2 yoki 3 kun oldin bizlar ular bilan bog'lanib, aynan mana bu, mana bu, mana bular deb ayta olamiz. Chunki endi san'atkorlarning kundaligiga bog'liq. To'g'ri. Bu narsa tushunarli holat. Demak, o'sha misol uchun 1 yanvarda mana bu jonimni tug'ilgan kundan oldin 2-3 kun oldin siz menga ro'yxat berasiz, to'g'rimi? Mana shu san'atkorlar bor, tabriklashim. Aka, mana bular kirib, variant mana bular deb ayta olaman demoqchiman. Bundan oldin men shu narsani ko'rdimki, siz O'zbekistondan shunaqa bir suvenirni tarzda bir Qur'oni Karim kitoblarini shu yerga Amerika Qo'shma Shtatlariga olib kelayotgan ekansiz. Ularning ichida tasbihlar, zamzam suvlarini men ko'rdim. O'sharlarni bu yerdagi Amerikadagi vatandoshlarimizga ham yetkizdirib borar ekansiz. Mana shunday xizmatni ham yo'lga qo'ygan ekansiz. Shu bo'yicha. Bu g'oya, shu xizmat hozir o'zimizni vatandoshlarimiz ichida bo'lmaganligi sababli tashkil qildik. Hozirgi kunda bizlarga bir 5-6 xil chiroyli sovg'a tarzidagi Qur'on kitoblari bor. Undan tashqari boshqa sovg'alarimiz bor. Albatta, vatanda turib bu yerdagi yaqinlarini, tug'ilgan New Yorkdagi, Amerikadagi yaqinlarini tabriklamoqchi bo'lsalar, bizlarga murojaatlar qilishlari mumkin. Bizlar sovg'a salomlar, gullar bilan chiroyli qilib tabriklab, xursand qilib chiqaman va shu servisni ham bizlar yo'lga qo'yganmiz demoqchiman. Agarda ruxsat bersangiz, ushbu videoni tagida Baxtiyor Rahimovich, men shohona.com saytini ssilkasini. Qolaversa, Amerika Qo'shma Shtatlarining hududida kimdir bir-birini tabriklamoqchi bo'lib, mana shunda Qur'oni Karim kitoblarini demak, sovg'a tarzida topshirmoqchi bo'lsa, shu bo'yicha telefon raqami. Qolaversa, aynan Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan, lekin O'zbekiston hududidagi Samarqand va Toshkentdagi qarindoshlarini tabriklamoqchi bo'lsa, u holatda qaysi telefon orqali murojaat qilish kerakligini mana shu telefonlarda ruxsatingiz bilan ushbu videoning tagida men qoldiraman. Aylim, rahmat. Endi eng oxirgi ham iltimos, ham savol. Bilasiz, mana shu yerda Manhattanda, New Yorkda ishlaydigan bir yaqin qadrdonim bor, advokat. Unga ham shunday bir iltimoslar bilan murojaat qilishadi. Iltimos, bizga maslahat, tavsiyalaringizni bering deganda u aytadi: sizlarga tavsiya kerakmi yoki maslahat kerakmi? Nima farqi bor? Desa, u aytadiki, tavsiya bepul beriladi, maslahat pulli. Unda bizga maslahat emas, aynan tavsiya kerak deb qo'yishadi ular. Endi o'rtoq shunday javob beradi: unda sizga shunday tavsiya borki, albatta maslahat sotib oling. Endi hozirgi sizni tadbirkorlik tajribangizdan kelib chiqqan holda O'zbekistondan Amerikaga kelgan tadbirkorlarga qanaqa 3 maslahat bera olasiz? Albatta, Otabek Aliman birovga maslahat beradigan darajadagi bir katta ish qilganim yo'q demoqchiman. Lekin o'sha tajribamdan kelib chiqqan holda, birinchi o'rinda Amerikaga kelgan inson til o'rganishi kerak. Ingliz tilisiz bir narsani tashkil qilish bu yerda qiyin. Ikkinchi maslahatim, o'zi yaxshi ko'rgan, o'zi qo'lidan keladigan ishni maksimal ishlab olib qilish kerak deb o'ylayman. Uchinchisi, ko'proq kitob o'qisin. Faqat kitob beradi yangi g'oya, yangi fikr, yangi harakatlar, dunyoqarash, hammasi kitobdan kelib chiqadigan narsa bular. Ko'proq kitob o'qisin, albatta boshqalardan oldinga chiqib oladi. Baxtiyor Rahimovich, mana shunday unumli va sermazmun suhbat uchun sizga alohida rahmat. Sizga ham rahmat. Suhbatimizning oxirida sizga kichik bir tilagim bor. Amerikalik jurnalist Bertie Forbes, Forbes jurnalini asoschisi shunday degandi: agarda odam o'z biznesini o'zi boshqarmasa, demak biznes uni boshqarishi mumkin. Tilagim shundan iboratki, hamisha o'z biznesingizni o'zingiz boshqarib yuring va kelajakda albatta Forbes jurnaliga kirgan tadbirkorlardan biriga aylaning. Rahmat, sağ olun. Hurmatli do'stlar, ushbu video va intervyu sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi 2 kanal bor, bu Mr. Otabek Times, u yerda siz eng eksklyuziv premyeralar va ijodimning ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview. Mana shunday
ekskluziv suhbatlarni o'sha kanalda tomosha qilishingiz mumkin. Asosiy kanalimizga ham albatta obuna bo'lishingiz mumkin. Mana shu videoning tagida agarda qizil tugmachaga bosib qo'ysangiz, ushbu tugmachaning ustida shunday yozilgan: o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Shunaqa basib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham basib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida va shohona.com saytida ko'rishgandi. Ko'rishguncha.